Aldığınki yıllarda, 93 yıllarda bizneste pul kopayış için fakat resurs bulsa yeterli bugün. Pul iz bulsa bu narsa yapıp kesiyiz mi bugün? Yeterli. Çünkü narsalar hem bugün. De o, şunu dağım koyunayı kem, dostka kem, hem narsa kem bugün. Talep şunu çelik bu bugün ki, şimdi razval bugünden ki hem sağda götürük etti de pulu bulsa kim mi pulu bulsa boy bulup getirdi. Şimdi yıllar o etti de bugün günge gelip, uca pul bulsa hem biznes kim bu kaldı? Nega? Zor biznes, yaxshi upravlashi bo'lsa bankrot qo'yib. Zo'rg'a vijvat qotgan biznes, lekin yaxshi upravlashi qo'yuvdingiz, gullat vordi. Yaxshi restoran, lekin boshqaruvchisi yomon bo'lsa, restoran bankrot bo'ladi. Demak, biznes nimaga bog'liq bo'lyapti ekan bugungi kunda? Menejment. Lekin kelajak nimaga bog'liq ekan? Marketing. Kelajak faqat marketing, chunki mahsulotlar soni ko'paygandan ko'payib boradi. Ehtiyojlar qolmayapti hozir. Nima ehtiyojlar qolgan hozir? Aytinglar. Yeb ichardan problemi qolganmi? Kiyim kechakda problemi qolganmi? Shunchalik uji problemalar pastdi qolmayapti. Biznes qilish borgan sari qiyinlashib, borgan sari katta pullar evaziga bo'ladi. Bugun kunda biznes qilishdan ko'ra investor bo'lishlik nima ekan? Vigidna. Hozir nimaga talab ko'payapti? Mahsulotlar ko'payib qoldi. Endi odamlar ham narsalar ega bo'lgandan keyin aqlli bo'lishni xohlaydi. Kelajakda 4 ta soha maksimum rivojlanadi. Birinchidan bilim soha rivojlanadi, chunki odamlar aqlli bo'lishga harakat qiladi. Ikkinchisi odamlar maksimal rehabilitatsiya ko'rdi. Uchi sekin-sekin madaniyat nima bo'lyapti? Shakllanadi. Demak, chastni klinikalar, pansionatlar, demak, mana shunaqa odamlarni rehabilitatsiya qiladigan ularga talab qancha ko'payadi degan. Undan tashqari odamlar boy bo'lgan sari demak uydan nimaga chiqyapti? Tashqariga chiqishi boshladi. Demak turizm rivojlanadi. Turizm sohasida ham rivojlanish bo'ladi degani. Mana shu sohalarda agar biznes qilsanglar kelajakda polibom hali ancha bozor katta. To'rtinchisi yangi texnologiya. Pullar ko'p bo'lgan bilan agar uni moliyasiga qaramasak, u ham tanazzulga olib boradi.